Assalomu alaykum. YouTube kanal obunachilar, aka ukalar, opa singillar, omonmisizlar, sağ salomatmisizlar? Sizlardan bir iltimos, bir 10 ming podpisa sizga qo'yaringizlar. Like'ni mesdan chiqarmangizlar, kommentariyani mesdan chiqarmangizlar. Mana bugun bamazza qilib chimirik tayyorlayman. Mana bismillahirrohmanirrohim. Birinchi boshlab xamirni jayib olamiz. Mana jigarlarni bismillahirrohmanirrohim. Aytib jayamiz xamirni. Azizlarim, qarangizlar, xomirni ham joyib oldik. Endi hosilni solamiz. Piyoz, ukrop, tuz soldim. Uchovini yaxshilab aralashtirib oldim. Mana bismillahirrohmanirrohim. Bitta-bitta qoshiqchada solamiz. Ukrop yesalaringiz, ukrop vitamin. Ukrop. Ana azizlarim, yaxshilab joyib olamiz ana. Sog'amizdan keyin endi bitib o'doramiz. Ana azizlarim, qarangizlar, bitib qirqib olamiz keyin chibirikka. Ana azizlar, mana xomirini deb qilib olib qo'yamiz. Mana qirqilganini qarangizlar, chisti chibirik bo'lyapti. Yangingizlar chibirikka. Azizlarim, qarangizlar, hosilni savoldim. Endi chiroyli qilib qirqamiz. Chibrigimiz ham chiroyli bo'ladi. Mana chibirikka kelingizlar. Azizlarim, qarangizlar, moyimiz ham dog' bo'ldi. O'choqda qilyapman. Mana bismillahirrohmanirrohim. Mana chibirikni solyapman. O'choqda pishiraman. Azizlarim, qarangizlar, pishdi. Pishganga kelingizlar chibirikka. Bir harakat qilingizlar, bir 20 ming podpisiyasi qo'yaringizlar. Like ham esdan chiqarmangizlar. Mana o'choqda qilyapman. Mana jigarlarim, qarangizlar, xomirda ham mana solyapman yana. Mana azizlarim, o'choqda qilyapman, o'choqda. Chiroyligina pishyapti. Mana azizlarim, kelingizlar, pishganga kelingizlar. Kelingizlar azizlarim, mana yana pishirib oldik. Bismillahirrohmanirrohim. Azizlarim, kelingizlar, mana tayyor bo'ldi chibirikka. Harakat qilingizda bir menda invalidga bir 20 ming podpisiyasi esdan chiqmasin. Kommentariy ham esdan chiqmasin, layt ham esdan chiqmasin. Bahodiri Xudoynazarov ham esdan chiqmasin. Mana hammalaringizga yoqimli ishtaha. Mana o'choqda qildim chibirikni.